U do'stmi yoki dushman? Seni bo'lajak kelinoying. Kelinoyi? Hoy, sen yaramas. U meniki. Aqldan ozgan. U menga tegishli. Janjal istaysanmi? G'olib bo'lgan uni o'ziga oladi. Oy, mendan ham so'rasangiz bo'larmidi? Aralashma. Oy, ahvoling yaxshimi? Mendan qo'lingni ol. Nima? Mayli, oyog'im bilan unda. Oy, ahvoling yaxshimi? Oy, oy, oy. Boshimga xaltani kiydirib, o'g'irlab ketgan. O'g'irlagan, keyin ikkita savol bergan. Birga yashaymizmi yoki o'ldiraymi? Birga yashaymiz yoki o'ldiraman. Keyin birga qoldik. Nima bo'ldimi? Bu nima, odamni yumshoq joyimi? Sizlarda odamgarchilik bormi o'zi? Biz odam emasmiz. Menimcha shimlar uzunroq. Balki oyog'ing kaltadir.